Rossiyadagi yurtdoshlarimiz diqqatiga yangi Anjirpay ilovasi o'z faoliyatini boshladi. Anjirpay orqali siz Rossiyadan turib O'zbekistondagi Uzkart, Humo va Visa kartalariga pul o'tkazishingiz, shuningdek, naqd pul shaklida ham yuborishingiz mumkin. Anjirpay ilovasini Play Marketdan yuklab oling va 400 rubl bonusga ega bo'ling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olim. Tasnim agentligining axborotiga ko'ra, Eron Islom Respublikasi hukumati Trampni o'q otishni 2 haftaga to'xtatish to'g'risidagi qaroridan so'ng urushda Tehronning g'alabasini e'lon qildi. Tasnimda aniqlik kiritishicha, Eron Amerika Qo'shma Shtatlari bilan muzokaralarda vositachilik qilayotgan Pokistonga agar Tramp urushni to'xtatmasa, u holda jangni davom ettirishga tayyor ekanini bildirgan. Negaki Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi qo'lida hozir ham jang uchun atalgan zaxira emas, faqat va faqat Qo'shma Shtatlar bilan Isroilga qarshi urush uchun atalgan 15 mingdan ortiq raketa va 45 mingdan ortiq dron qolgan. Bu esa Tehronning urushda ishtirokini ta'minlashga yetadi. Aytgancha, Qo'shma Shtatlar prezidenti Donald Tramp o'q otishni to'xtatish to'g'risidagi postini e'lon qilmasdan oldin Islom inqilobi qo'riqchilar korpusi havo kuchlari Tehron osmonida Qo'shma Shtatlarni yana bir MQ-9 dronini urib tushirgan. Trampni tinchlik e'lonidan keyin esa hududdan Qo'shma Shtatlarning qo'shinlari chiqib ketishni boshlagan. Eshitmaganlar uchun eslatma. The Hill agentligining yozishicha, Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressidagi demokratlar Amerika Qo'shma Shtatlari konstitutsiyasini 25-o'zgartirishni faollashtirish orqali Donald Trampni hokimiyatdan chetlatishga chaqirishni boshlagan. Biroq demokratlar hokimiyatga kelgan taqdirda ham bu Amerika Qo'shma Shtatlaridagi vaziyatni o'zgartirmasligi ta'kidlanmoqda. Demokratlar lagerini yetakchilari sanalmish Hillary Clinton va Kamala Harris ham Eron va Rossiyaga qarshi urushni to'xtatmasdan davom ettirishga chaqirgan. Hozirgi vaqtda esa atiga 55 nafar kongressmen va 2 nafar senator Amerika Qo'shma Shtatlari konstitutsiyasiga kiritilgan 25-o'zgartirishni ishga tushirishni talab qilgan. Bu esa yetarli emas. Ya'ni urushsevar Hillary Clinton shuningdek Kamala Harrislarni tarafdorlari yetarli emas va Trampni hokimiyatdan chetlatish hozircha qoldirildi. Endi Qo'shma Shtatlarning urush vaziri Pete Hegsethni Trampni Eronga qarshi urush bo'yicha aldab kelganini isbotlovchi axborotga o'tamiz. E'tiborli bo'ling. Washington Post agentligining yozishicha, Amerika Qo'shma Shtatlari mudofaa vaziri Pete Hegseth Donald Trampni Eron bilan bog'liq mojaro borasidagi holat haqida chalg'itgan. Hegseth bir necha bor Eron havo hududi to'liq nazorat ostida ekani va Eronda havo mudofaa tizimlari yo'q ekanini ta'kidlagan. Biroq o'tgan hafta bu bayonotlar Eron tomonidan Amerika Qo'shma Shtatlarining F-15 qiruvchi samolyoti urib tushirilgandan so'ng rad etildi. Ma'muriyat vakillaridan biri Washington Postga shunday degan: Pete Hegseth prezidentga haqiqatni aytmayapti. Shuning uchun Tramp ham noto'g'ri ma'lumotni takrorlamoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari razvedka ma'lumotlariga ko'ra, Eron pust qurilmalarining yarmidan ko'pi hali ham ishchi holatda. Tehron arsenalida esa minglab o'q dorilari va dronlar saqlanib qolgan. Shu bilan birga Hegseth omma oldida Eronning raketa va dron dasturlari deyarli yo'q qilinganini aytgan. Haqiqat esa unday emas. Pentagon ichki hujjatlari ham Pete Hegsethning ayrim bayonotlarini inkor etadi. Masalan, Pete Hegseth 31-mart kuni Eron tomonidan amalga oshirilgan hujumlar soni butun mojaro davomida eng past ko'rsatkich bo'lganini aytgan. Ammo ichki ma'lumotlarga ko'ra undan ham past ko'rsatkichlar 15 va 22 mart kunlari qayd etilgan. Washington Post agentligining ma'lumotiga ko'ra, Eronning qarshi hujumlari natijasida 7 nafar amerikalik harbiy halok bo'lgan. Taxminan 375 nafari yaralangan. Ammo Pete Hegseth hali ham Qo'shma Shtatlardan urushda yo'qotish bo'lmaganini ta'kidlamoqda. Tahlilchilarning fikricha, Eron o'z arsenalini saqlab qolgan holda hozir aniq nishonlarga qaratilgan zarbalar taktikasini qo'llashga o'tgan va Eron Tramp xohlagan kuni urushni davom ettirishga tayyor.
Endi Trampning qarorini Isroil tomonidan qo'llab-quvvatlanishiga oid xabarga yuzlanamiz. Diqqat bilan eshiting. Times of Israel agentligining axborotiga ko'ra, Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu ofisi Amerika Qo'shma Shtatlari va Eron o'rtasidagi o't ochishni to'xtatish qarorini qo'llab-quvvatlagan. Shuningdek, bu bitimga qo'shilishini bildirgan. Ammo shuni unutmaslik kerakki, Netanyahuning o'zi Tramp va Eron o'rtasidagi bitimni Livanga aloqasi yo'qligini ta'kidlagan. Aniqrog'i, Isroil bitim kuchga kirgandan keyin ham o'zini Livanga hujumlarini davom ettirmoqchi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.